Asr dekori jomiydagi do'konimiz vitrinasini ko'rsataman. 2000 xilga yaqin узор larimiz bor. 300 taga yaqin kolonnalarimiz bor. Darvozalar uchun katta-katta eshiklarga, bu hatto кухонный larga mo'ljallangan, chiroyli chiqadi bular ham. Нежный, нежный mana bunaqa novda sifat kolonnalar ham bor. Har xil neoklassika eshiklar uchun ham burchak gullarimiz bor har xil. Bemalol kelib tanlashinglar mumkin. Yengilliklar ham bor. Tayyor bo'lganda yopishtirib qo'yamiz. Mana har xil usuldagi dekorlar bor. Eshiklarga ham moslar bor, premium ko'rinishdagi Stavros eshiklari bor, bunisi bor. Mana buni darvozalarga, katta-katta eshiklarga ishlatsa bo'ladi. Eshiklarga assortimentlar ko'p, har xilidan topib klient xursand qilsanglar bo'ladi. To'rtburchak gullarimiz ham bor. 10lik, 9lik, 8lik, 7, 6, 5, 4 li joylarga tushadi. Boshqacha har xil uzunchoq to'rtburchak, undan kattaroqlar ham har xil razmeri bor. Qidirganinglar topiladi, xudo xohlasa. 100 xilga yaqin левый, правый lar ham bor. Joyini topgan odam har qayoqqa ishlataveradi. Hammasi 3D dekorlar. Eshiklarning tepasiga mana qoshlar ham bor, har xil kolonnalar. Mana bular ham eshik gullarga ishlatishadi ko'pincha. Simmetrичный dekorlar ham bor. Mana har xil razmerda dumaloq dekorlar ham bor. Do'konimiz Jomiyni круг ida joylashgan, shu darvozadan to'g'ri kelganinglarda Asr dekor do'koni.